Farg'ona viloyat bosh imom xatibi Salimjon Qori Qodirov plagiatlik qilgani aytilmoqda. Qodirov nomidan chop qilingan ayolni e'zozlagan din kitobi 2006-yili ilmiy ish natijasi o'laroq chop qilingan Islomda ayol huquqlari monogrammasidan ko'chirilgan deyilmoqda. Islomda ayol huquqlari muallifi Nigoraxon Yusupovaning BBC'ga aytishicha, bu kitob uning 5 yil davomida olib borgan tadqiqotlari natijasidir. Kitob 70-80% ko'chirilgan deydi u. Imomning nomidan chiqarilgan kitob savdodan olinishi va internetdan Salimjon Qorining muallifligini tasdiqlovchi ma'lumotlar o'zgartirilishini talab qilmoqda. Biroq Farg'ona viloyat bosh imom xatibi bu da'volarni tan olmayapti. U ishlaydigan musulmonlar idorasi ham kitob ko'chirilmagan degan xulosa bergan. O'zbekiston musulmonlari idorasi rais o'rinbosari Shayx Abdulaziz Mansur imzosi bilan yozilgan xatda muallif Salimjon Qodirov adabiyotlar ro'yxatida Nigora Yusupovaning ismi sharifini ko'rsatgani qayd etilgan. Demak, bunday holatda birovni ko'chirmakashlikda ayblamoqqa shoshilmaslik kerak, deydi Abdulaziz Mansur maktubida. Maktubda shuningdek mualliflik huquqi va turdosh huquqlar to'g'risidagi qonunlar va boshqa me'yoriy hujjatlarga tayangan holda ayolni e'zozlagan din kitobi plagiatlik emas deb topildi deyilgan. Mualliflik huquqi va turdosh huquqlar to'g'risida O'zbekiston Respublikasi qonunining 18-moddasi musulmonlar diniy idorasining gaplarining tom tersini ko'rsatadi. Muallifning shaxsiy nomulkiy huquqlari sirasiga asardan muallifning haqiqiy ismi sharifini ko'rsatgan holda yoxud ismi sharifini ko'rsatmasdan, ya'ni imzosiz foydalanish yoki foydalanishga ruxsat berish huquqi deb ko'rsatilgan. Salimjon Qori tomonidan chop qilingan tadqiqiy kitob qonunga zid ravishda ko'chirilganini 26-moddada ham ko'rish mumkin. Vazirlar Mahkamasi huzuridagi din ishlari bo'yicha qo'mita kitobning ko'chirilganini emas, balki mazmunini tekshirib chop qilishga ruxsat berishini aytgan. Biroq shunday bo'lsa-da, vaziyat to'liq oydinlashmaguncha Salimjon Qodirovning ayolni e'zozlagan din kitobini qayta nashrlari to'xtatib qo'yilgani ma'lum qilingan. Prokuratura organlari ayni damda plagiatlik sodir bo'lgan yoki bo'lmaganligini o'rganmoqda. Prokuratura so'rovi bilan kitoblarni solishtirib chiqqan sud adabiyotshunoslik ekspertizasi uning ko'chirilganini ta'kidlamoqda. 5 kishidan iborat ekspertlar ikki kitobni solishtirib chiqqan va betma-bet, bobma-bob ko'chirilgani haqida xulosa bergan. O'zbekiston musulmonlari idorasi maktubda kitob ko'chirilmaganini aytgan bo'lsa-da, BBC bilan suhbatda idora raisining o'rinbosari Shayx Abdulaziz Mansur kitob 31% ko'chirilganini tasdiqladi. BBC Abdulaziz Mansurdan ko'chirmakashlikda ayblanayotgan imomning Farg'ona viloyatiga boshchilik qilishi musulmonlar idorasi obro'siga qanchalik to'g'ri kelishi haqida so'radi. Yo'q, endi men buni juda katta jinoyatni bilmayman. Uni hozir Salim Qori o'sha viloyatda shunaqangi islohot ishlarini olib boryaptiki, shunaqa g'ayratli, charchamaydigan yigitki u. Endi bitta shu haliga yozgan kitobini bitta joydan bitta joydan emas, har xil joydan ko'chirib axir oladiki kitob yozganlar. Hammasini o'zining ichidan chiqarmaydi. Mana bizni kitoblardan ham qancha ko'chirishadi, hech ishim yo'q bo'lmaydi. 70-80% ko'chirgan deyapti. 70-80%. Yo'q, noto'g'ri chiqqan. 31% chiqdi, hisoblab ko'rishdi. BBC Farg'ona viloyat imom xatibi Salimjon Qodirov bilan bog'lanishga bir necha marotaba harakat qildi. Biroq o'zini Salimjon Qodirovning haydovchisiman deb tanishtirgan shaxs bizning BBC dan ekanligimizni bilgach, Qodirovning yo'qligini aytdi.